Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa chiroyli sumkamiz. Bagaj sumkacha desa ham bo'ladi. Bu dam olishlarga bemalol, mana замочка si двойной tarafga bemalol замок nima qilinadi. Mana bemalol замок lari прочный. Bitta xonali bu. Ichiga dam olishlarga borsangiz, bu бежевый rangda. Rosayam yaxshi material, прошёвка materiali. Buni oq rangi ham bor. Бежевый va oq rangi bitta bitta donadan. Kelinglar, kutib qolaman. Dam olishlarga, yoq bu yoqqa поход larga chiqsangiz, bemalol o'zingizni kiyimlaringizni olsangiz bo'ladi. Judayam yengil, ham удобный, ham unaqa bachkan emas, ham zo'r, rangi ham chiroyli, ham o'zingizga ham yoqadi. Bemalol buni nimada, mashinkada ham yursa bo'ladi bemalol.